Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Men yana Jahongir Jamoldinov. Do'stlar, bugun Kremldagi parkka keldim. Hozir o'sha Kreml parkidagi mashhur mostning ustida turibman. Ana o'sha ikkita kesishgan most. To'g'rimizda esa Moskva City binosi. Uzoqdamiz mana ko'rinib turibdi. Qasimizda ko'l. Metro yer mostning oxirgi qismi. Да,
Лен, там у меня волосы. Mana do'stlar, hozir men kelgan Borkiya Murs. Ochig'ini aytsam, Murs juda ham dahshat qurilgan. Hozir men sizlarga yaqinlashtirib ko'rsataman. Mana do'stlar, Murs'ni uchida hech narsa yo'q. For 5 minutes, you're fully cold. Do'stlar, hozir pastga tushdim. Hozir men borib kelgan Murs mana mash. Do'stlar, hozir Murs'ni yo'qiga o'tdim. Ahmet aytgan shular qabrlar qurib olibdi aytdi mana. Endi ular. Это не очень приятно. Поэтому как бы выложить.
qurollari. Нет, спасибо. Do'stlar, yonimizda mana ko'l. Ana va to'rimdagi esa hali chiqqan mavsum do'stlar. Do'stlar, yonimda bir muz qo'yinglar-da. Ajoyib do'stlar. Chunki tayyorlar hech qanday narsa qo'yilmagan, buni ko'tarib turish uchun. Beton juda ham mustahkam ekan.
Do'stlar, sizlarga video yoqdi degan umiddaman. Agar video yoqsa like bosing, yoqmasa dislike. Sizlar bilan Jahongir Jamoliddinov bo'ldim. Keyingi video roliklarimda ko'rishguncha xayr, sog' va omon bo'ling.